Assalamu alaikum aziz dostlar, hurmatli Facebook ijtimoiy tarmoq faollari, muxlislari. Ayniqsa bir 2-3 sutkadan beri efir qilganim yo'q edim. Ishlar ko'p, yilda oxiri chala qolib ketgan ishlar bor edi. Tem bo'lib 3 oy muddat vaqtdan yutqizib qo'ydik. Keyin o'tgan kuni aytganimdek, 3 ta fleshka men ichkarida tyurmada paytimda yigitlar 3 ta fleshka to'ldirgan. O'sha fleshkalarni mazmuni bilan tanishish. Xo'p, ularni analiz qilish. Va boshqa ishlar bilan band bo'ldim. Yana qo'shimcha bitta-ikkita ko'rib chiqadigan ishlarimiz bor ekan, uni ham qildim. Hozir Mirjoyga borib kelguncha yo'lda bolalar tashlab berishdi. Bir videoni o'sha ishakda hajga turib, kim Farruh Samarqandiy, Xudoyberdi Zomini, keyin Akmal deganmi, Aktam deganmi yigit, tanimayman ularni. Unda bir marta Farruh Samarqandiy bilan ko'rishganman, adashmasam bir yillar oldin Buxoro viloyatida bir talaba qiz ichki ishlar xodimi tomonidan jinsiy tajovuzga uchrashi anonsida u temani ko'tarib chiqqan, shuni kompromatlarini berib turib berish jarayonida o'sha ko'rishib, birinchi marta tanishib, ozgina o'zimizni surishtiruvimizni olib borgandik. Boya mocha eshakni o'sha efirini ketib bir 20 minutmi, yarim soatlik efir qilgan ekan. Yana o'sha shallaqilik, yana o'sha anovi muqaddas joyda ham onasinga tiqdingda sen xizalak qizil etik biladi. Hamma haj ziyoratiga, Kaba ziyoratiga ma'lum bir fikr bilan borsa, bu yana o'sha risola degan bitta tur firmani reklama qilish, yana shu O'zbekistondagi faollarga sakrash, haqorat qilish, o'zini ulug'lash. Haliki 4-5 oydan keyin o'sha risola firmangda ham, o'sha tur firmangda ham bir anons chiqqan paytida, keyin sayrasam bizni aloqamiz yo'q edi deb, hamma hajga pul berib borsa, bu kunda pul olib borganda kamiga yana bir 5-6 ta haromisini, qarindosh urug'lardan haromisini qo'shib, pochcham, opam, ammam, hammam deb yig' butun qarindoshing bilan onasini ko'tvachchalar. Xo'p, shu bo'yicha gapirgan, mana kecha Abduqodir Mo'minov noma'lum shaxslar tomonidan bosim bo'lgan. Mana shuni ham butun bir xalq Abduqodirni qo'llab-quvvatlayapti. Bu narsani tag zamirida nimalar bo'lgani aytilyapti. Bu kundagi akalar tomonidan qo'ng'iroq bo'ldida, davay zombilaringni allala. Abduqodir ham, Sodiq Farruh Samarqandiy ham, Zomini ham, hammasi Amerikani masonlarni, yana nima qanaqa tashkilotlarni topshirig'i bilan milliard sumob turib, mana bu propagandani boshladi, undan tashqari menga propaganda boshladi deb, inangizga qizilitik kimga keraksan sen kuntavachcha, harom oyog'ing bilan muborak dargohlarni harom qilma iflos. Oya, bir soatdan oshiqroq vaqt oldin bir post qo'ygandim Facebookda, bir soatdan keyin efir. O'sha o'zimni jonajon eshakcham, LGBT kuti eshakcham, keyin Bobur Paradist va Rustamjon Domla va bundan tashqari ba'zi bir narsalar haqida o'zimni fikr mulohazalarimni aytaman deb keltirib o'tgandim. Ha, ozgina kechikdik, bir 10-15 minut ishlar bilan bo'lib qolib turib. Xo'p, birinchi Rustam Domladan boshlaylik. 4-5 kun oldin Rustam Domla bilan bog'liq bir zapisni, birinchi qismini qo'ydik. Aynan o'sha Rustamjon Domlaga men qamoqqa olinishimdan adashmasam 5-6 kun oldin Facebook profilini, o'sha postiga bir kommentariya yozgandim. Rustamjon Domla va nihoyat
Bizim kolumuz sizgacha yetib bordi. Shu paytgacha qilgan haromxo'rligingiz dindan niqob qilgan holda. Mana bu narsalaringizdan to'liq isbot dalilini olib bo'ldik. Degan vaqtda men buni o'sha Telegram kanalimga ham, hop, Facebook profilimga ham qo'ygandim. Yo'q, isbot qila olmay qolgan edik. Ko'plar hozir bu o'sha Facebookda, men faqat Facebookda efir qilamanda, YouTube'da yoki boshqa narsalarga atayin efir qilib chiqarib, yoki meni o'zimda da kanalim bor, uni o'z kanaliga qo'yishga o'zi o'sha ehtiyoj tug'ilmayapti. Blogger yigitlar, o'sha kanal adminlari, boshqa kanal adminlari, Valiko, Timur Qipchoq, Achchiq haqiqat, yana qanaqa bir 5-10 ta kanal o'sha meni efirlarimni birdan efir tugatishim bilan YouTube kanaliga qo'yib yuboryapti. YouTube kanal ko'proq tushunmayapti-da, u qani buni isboti, qani buni dalili. Ikki kishini oddiy suhbatki, u odam hali bormi, yo'qmi, yana tuhmat qilishni boshladingmi, baloydi battardi. Facebook tarmog'ida bo'lmagan odamlar mana bu narsani ko'pda tushunmay qoladi-da. Ya'ni mana endi hali birinchi seriyani qo'ydik. Ya'ni menga o'sha payt murojaat bo'lgan edi, yozda oxirlarida, sentyabrda boshlarida edi bu Akmal aka hojini menga chiqishlari o'sha chiqilgandi. Keyin o'sha u kishi keltirgan vajlar bo'yicha biz o'zimizni surishtiruvimizni olib borgandik yengilgina. Va o'sha paytda o'zida bu kishi keltirgan faktlar 100%, 100% tasdig'ini topgandi. O'sha chala qolib ketgan ishimni tugatib qo'yaylik degan anonda biz qo'ydik. Yana kecha qo'ydik. YouTube'da bitta kommentariyaga ko'zim tushdi. Sherali, sen bunaqa valdiraganing bilan hojing kechirim so'rab chiqdi. Bunaqa edi, bunaqa edi. Keyin hojiga aloqaga chiqdim. O'sha payt menga chiqqan telefonlari o'chganida cheriz u kishini. Boshqa raqamlarini topib turib gaplashdim. Hojaga nima bo'lyapti? Mana shunchaqa gap keldi. Siz bilan gaplashishga ham manomiz bo'lmay qoldi dedim. Ya Sheralijon, o'rtaga ba'zi bir nozik odamlar chiqib, mana siz efiringiz chiqib ketgandan keyin shunaqa narsa bo'ldi. Hay, Alloh yo'liga u odamni qilgan ayblari, gunohlaridan men o'zimcha kechirdim. Alloh kechirsin. Bu efirda men sal oldinroq qo'ygandim o'sha videoni. Rustam Domilla o'shani olib turib, mana qilgan to'xmatlari uchun uzr so'radi deb muttahamlarda o'sha aybini tan olib turib, bir xulosa chiqarish yo'q-da. Sirasi agitatsionni i propaganda o'zini anonsini olib boradi. Nimaga? Pul oqimi shunaqangi katta, shunaqangi shirin pishloqki, bular o'zi tashlab keta olmaydi. Xuddi nimocha eshakka o'xshab dakansa boradi. Ana endi biz hali o'sha yarim soatlik efir qilingan bo'lsa, Allohga shukr. Yarim soatlik efir qilingan bo'lsa, biz 10 minutini qo'ydik. Hali bu tomoni bor, bu tomonini ham da qo'yaman. Menga aytdi-da, Ishonbo Sheralaka, hay to'xtata qoling deb. Aynan meni Rustamjon Domillaga bir adovatim yoki u odam bilan bir stichkaga borgan joyim yo'q. Men aynan mana bu mullalar bo'yicha o'zimni pozitsiyamni oldin aytganman. Kecha o'sha intervyuda 4-5 ta kanalda adminlari bilan intervyu qildik. O'sha yerda ham qisman bir aytib o'tdim. Aynan mana bularga mening yoki diniy qo'mitaga yoki diniy idoraga yoki boshqa din xodimlariga aynan xo'p, e'tirozim yo'q. E'tirozim mana shu ijtimoiy tarmoqda layb qilib, hayb qilib, o'zidan avliyo, payg'ambar yoki umuman bir almashtirib bo'lmaydigan shaxs sifatida o'zini ulug'lattirib, omi xalqni o'sha shaxsga sig'inish proyektini amalga oshirayotgani ham menga yoqmayapti. Xalqni ahmoq qilayotgani yoqmaydi. Mana shu narsaga qarshiman deganman. Shu o'sha efir ketgandan keyin menga juda ko'p odamlar messenjerimga chiqdi. Iltimos to'xtating, boshqa deyki, mana shu shular qatorida bo'lgan bir hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan bir domilla ham chiqdi. U kishi ham ijtimoiy tarmoqda ko'p chiqishlar qiladi. Messenjerda ancha yozishdi, kimligini aytmayman, chunki suhbat mazmuni juda madaniyat bilan
bir-birimizni tushungan holda bo'ldi. U kishi bilan sherlarga mana shu Rustamjon domlalarni chiqaribsiz. Xato ketmadimikan deb aytdim. Domlalar, raz men chiqarayotgan bo'lsam, men faktlarda cho'ntagimga sop turib, 2-3 marta proverka, perproverka qilib olganimdan keyingina chiqaraman. U faktlarimiz o'zini tasdig'ini topgan. Yo to'g'ri, u kishini gapi to'g'ri, Ishonbosh Sherlaka. U kishini men aybsiz demayman, siz keltirgan faktlardan bizda ham xabarimiz bor yoki bir sal quloqda uchi bilan eshitgan joyimiz bor. To'g'ri aytayapsiz. No, lekin siz mana bu chiqarayotgan narsalar bu xalqning o'rtasida bir dinga qarshi bir qattiq zarba bo'lib qoladi degan vaqtda men aytdim. Masalan, kecha gaplashdik messenjerda. Shuni o'zlari bilmaydimi? U qattiq zarbani kim men bermayapman yoki meni komandam bermayapti yoki boshqa kishilar bermayapti-ku u zarbani. O'sha zarbani o'sha muttahamni o'zi berdi. Ya'ni o'ziga o'zi o'sha chuqurni kavladi. Yo o'sha kavlagan chuqurga o'zi yotish kerak endi. Boshqa bir odam men bu temani ko'tarib chiqqan yo boshqa bir buni yegan ichganiga aloqasi yo'q odam u kirib yotmaydi-da. O'zini yib ichgan anosiga o'zini ko'mdiraman. Men boya o'sha yuqorida ham aytdim, avval ham aytganman, aynan men dinga qarshi emasman. Dinni niqob qilib olgan va undan o'zini manfaatida foydalanayotgan, dinni o'zini talablarini, fazilatlarini, sunnatlarini, farzlarini o'zini manfaatiga to'g'irlab turib, talqin qilib, odamlarni ahmoq qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi zoti oliyalari, zoti oliylariga men qarshiman. Va buni tasdiqlovchi faktlarimiz bor, bir boshdan qo'yib boryapmiz. Ko'p mana ko'tmurtlar o'zi kechadan oldingi kundan boshladi, bitta-bitta borib, qani fakti, yana faktsiz gapiryapsanmi? Yana nima qilyapsanmi deb kutkinayni qisinglar-da, dalshi tomosha qilinglar, bir boshidan u bo'laveradi fakti. Hozir aynan Rustam domilla bo'yicha g'adatda 8 yoki 10 soatlik material bor. Shuni hozir hammasini men YouTube'ga qo'ya olmayman. Bir, ikkinchidan sen kutmurtlarni kallang qaynab qoladi u narsani ko'rib. Hozir mana murojaatni chiqardim, o'sha aka bilan bo'lgan suhbatni qo'ydik, Akmal Hoji akamiz bilan, adashmasam mendan 1-2 yosh yoshlar katta ekan. Suhbatni qo'ydik. Mana hozir bugun yoki ertaga buni davomini qo'yaman. Akmal Hoji ham bo'ldi, Sheraljon. Alloh roziligi uchun shu narsani to'xtating dedi. Yo'q, hoji aka, Alloh roziligi uchun men shu narsani davom ettiraman dedim. Siz bilan yoki sizsiz. Ey, shukutmurutlar, Akmal Hoji men shu gaplarda yo to'xmat qildim yo boshqa narsa demaganlar. Qilgan ishiga Alloh oldida javob beradi. Mayli, menga nisbatan qilgan har ana harakatlari uchungina kechirdim. Mayli, u kishi ham kechira qolsin deb video qoldirgan ekan, men uni ko'rganim yo'q. Vaqtim ham bo'lgani yo'q. Rustam o'zini anonsiga qo'ygan ekan, o'sha profiliga qo'ygan ekan. Keyin birdan mana bizning uyimiz, bir vayron uyimiz nima deb turib, eski bir videoni qo'ygan ekan. Dalshi o'ynaysizmi Rustam domilla? Biz bilan sichqon mushuk o'yinini. Aqlingiz yetsa, sabringiz yetsa, ayni davom ettiring. Ana boy aytgandek, hali mana endi ikkinchi seriyasini qo'yaman. Ana undan keyin o'sha aka, ya'ni Akmal Hoji suhbat davomida keltirgan faktlarni isbotini qo'yishni boshlayman. Fakt so'raysizlar-ku, biz maqsadimiz mana shu faktlarni ko'rsatish. Faktlarni ko'rsatamiz. Ustam Jomillarni o'zini o'sha vala-vala qilgani, pulni yegani va u pulni qaytarishi, tez kunlardagi va'dasi, tushgan zapislar yoki o'sha Ustam Jomillar badnom qilgan, o'ziga o'zi nikoh o'qitgan bir qancha ayollar bilan bo'lgan suhbatlar. Ko'plar meni aybladi, bu yana to'xmat qilyapti, o'zi bu bor odammi, yo'q odammi deb, mana bor ekan. Endi bunaqasi boshlanyapti. Bir musulmon ikkinchi musulmonni aybini yashirish kerak. Hamma narsa sizlarga to'g'ri kelaveradi, mullakalar.
Ana shunday qilib, o'sha ijtimoiy tarmoqda mashhur bo'lgan kishi bilan gaplashganimda men o'zimni haqiqatlarimni aytdim. Menimcha u kishi tushundi. Men tushunganlarni qanday bildim? Menimcha u fikrimga qo'shildilar ham. O'sha ikkinchi efirimda shu man mullalar haqida yoki mana bu chala mullalar haqida dinni niqob qilib mana bu zarba berayotgan mullalar haqida gap ana qilgan efirimga yurakchani bosgan ekanlar. Domla, rahmat, to'g'ri tushunganingiz uchun. Sizni ham da oldin tanqid qilganmiz bitta ikkita gaplaringizni to'g'ri kelmagani uchun. U gaplarimizni, tanqidlarimizni to'g'ri tushungan holda bundan buyog'iga xulosa chiqarasiz deb o'ylaymiz. U kishiga bo'lgan hurmatim yuzasidan u kishi bilan bo'lgan suhbatni ochiqlantirmayman, kimligini ham aytmayman. Lekin shu kishi bilan muloqot qildik kecha. Undan tashqari yana ko'p o'sha diniy idora yoki diniy idoraga tegishli bo'lgan men hurmat qiladigan odamlar, ishonmaysiz, ba'zi bir qarindoshlar chiqishni boshladi. Ke qo'y, jazosini oladi-ku. Bir xil o'sha gaplar sal zarba bo'lib qolay ekan, o'sha zarba bo'lishini ular aniq qilish kerak edi. O'zi qilish kerak edi, o'zi tafakkur qilish kerak edi. U men ertaga uni qanday javobini beraman? Ha, bu dunyoni qo'ying-ki, narigi dunyoga. Narigi dunyoga bular ishonmaydi, aynan o'sha rustamlar, mocha eshaklar yoki men o'sha yuqorida ancha ismini keltirgan shaxslar ishonmagani uchun ham, xudoga ham ishonmaydi bular. Ishonmagani uchun hamki bular shu narsani qilib, bular bu dunyoni lazzatini ko'rish kerak. Haqiqat deysizlar, mana shu internet zvezda bo'lgan ba'zi bir chalamullalar. Xo'p, Rustamjon nomlar bo'yicha mana shu ozgina sabr va agar uspet qilsam bugun qo'yaman. Asosan Telegram kanalimda men faqat Facebookda asosan 90% yoki 80% deylik, men Facebookda faoliyat yuritaman. I Telegram kanalim bor o'zimda, Shirali Kamilova detektiv jamoasi degan, men o'shangagina qo'yaman. YouTube'da da meni kanalim bor, qancha odam borligini ham bilmayman. Boshida bir 2-3 ta video qo'ydik. Undan keyin o'sha video qo'yayotgan vaqtimizda qolgan blogerlar mana qo'yib tashlagan uchun 250 ming 500 ming, 700 ming podpischiga bo'lgan o'sha adminlar qo'yyapti. Bizni qo'yishimizni hojati yo'q deb hisobladik. Va o'sha Rustamjon nomlar bilan bog'liq bo'lgan faktlarni, sekin-sekin o'sha faktlarini, isbotlarini, dalillarini qo'yib boramiz. Bu kimlargadir yoqadi yoki yoqmaydi. Rustam domlalarga biz o'zimizni ultimatumimizni qo'ygandik. Domlalar, shuncha qilgan haromxo'rligingiz yetadi. O'zingizdan avliyo farishta yasab turib, omma xalqni ahmoq qilganingiz yetadi. Shuncha bir ihson talab, saxovat talab insonlardan firibgarlik yo'li bilan olgan narsangizni o'sha chiroyli-chiroyli go'zal ayollarga yakiba o'sha homiylik anosa qilib turib, nikoh o'qib turib, ulardagi yana taloq maloq qilib ancha ish qilgan sizda domlalar. O'sha Akmal hojini gapi bor, u qilgan ishlari oldida mochaniki qo'yna dedi-ku. Da, haqiqatda shunday, ayniqsa ayollar masalasida domla tentagimizni qo'zitmang. I sizga bizga urush ochishga do'xingiz yetmaydi. Agar da urush deydigan bo'lsangiz, 3 kunda siz ikkita qo'lingizni ko'tarib kapitulyatsiyani qabul qilishga majbur qilib qo'yamiz. O'sha shartimiz shu. Barcha ayblarni bo'yningizga olasiz. Qilgan ahmoqgarchiliklaringizni tan olasiz va ijtimoiy tarmoqni tark etasiz. Bitta bo'lsa ham kam bo'lganlaringiz yaxshi. Yo'q, men avliyoman. Men jannatni birinchilar qatoriga kiradigan odamman. Sen menday buyuk shaxsga tuhmat qilibsan, ablah, nofuq deydigan bo'lsangiz, dalsha davom ettiramiz, ko'ramiz. Biz keltirgan faktlarga, biz qo'ygan videolarga sizni ovozingiz tushgan yoki o'sha sizni qo'shtirnoq ichidagi xotinlaringiz bilan bo'lgan suhbatlar yoki tergov o'sha ariza bo'yicha ichki ishlar anonsini
xodimlari tomonidan qilingan surishtiruv ishlari delalarini qo'yishni boshlaymiz. Kerak bo'lsa buni yana tahlil ham qilib beramiz. Dalshi izidan yuramiz. Ko'ramiz, asabingiz qanchaga chidaydi. Siz mosha eshakda yana emassiz, shallaqi yoki surbetmassiz, siz tez taslim bo'lasiz, men uni bilaman. Chunki bu narsani men ochiqlantirishim bilan meni birdan blok qilgansiz, bu uje sizning qo'rqoqligingizdan dalolat. Mocha ham qo'rqadi. Na, lekin u qo'rqsa ham o'ynaydi-da. Mana meni chiqib kelganimni bilyapti, chichib qo'ygandan u qolayapti. Makkaga bilmayman yana qancha qoladi. Bahona nimaymish? Biz qoladigan bo'ldik, pochcham, opam, ammam, hammam ketadigan bo'ldi, lekin biz qolyapmiz. Sababi O'zbekistondagi fuqarolarimiz bizni bu yerdaligimizni bilib turib, bizni ko'rish uchungina Makkaga kelyapti. Men uni videosini qo'ydim Telegram kanalimga, Facebookga. Yo'q, bugun bir narsada ham to'xmat qilyapsan, Sherali, unaqa gap aytgan yo'q edi-ku, denglarchi. Odamlar hajga, haj ziyoratiga, Ka'bani ziyorat qilish emas yoki muqaddas dargohni ziyorat qilish uchun emas, qayerdagi bir qizil etik, Abdu Ashur bilan Abdul Vositni bachchasi bo'lgan qaydagi kunta qizil etikni tavob qilgani borayotganmish. U shu uchun u kishi u joyga qolishga majbur bo'libdi-da. Onangdi. Astag'firulloh. Odam tilidan kofir qiladi-da bu meni so'ktirib. Nima telefon qilmay turgun? Fikrimdan chalg'itayapsan. Mana hozir risolami degan o'sha tur firmani bu ana qilyapti. Reklam qilyapti. Hali uni ham anonsini eshitamiz. Ma'lum bir muddatdan keyin o'sha tur firma chichib qo'ygandan keyin xuddi mana bu oldin bu bizning aloqamiz yo'q, arab kitoblarini sotishga biz ilm ma'rifat berish uchungina tekinga borgan edik, bilsak bu muttahamlar pul uchun qilgan ekan, ana qamalib ketdi. Bizning aloqamiz yo'q, mana bu bo'yicha ham aloqamiz yo'q, bu bo'yicha ham zo'r bo'lib ketsa, da bu sabab shunday bo'lgan. U proyekt xud bo'lsa, buni aloqasi yo'q. Xuddi shunday qilib bir risola tur firmasi bo'yicha mana bunga shukr. Bitta tur firma bilan ha, men senga keyin qaytib chiqaman. O'sha umra ziyoratida bo'lgan ikki kishining janjalini anonsini chiqardik, videosini chiqardik, bizga yetib kelgandi. Xo'p. Uni ham sababi pul. Uni ham sababi pul. Savob uchun yoki O'zbekistondagi mo'min musulmonlar haj ziyorati amallari uchun o'zlariga savob uchun emas, pul, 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 pul. O'sha janjal qilgan ikkita shaxsni ham shaxsini aniqladik. O'zretti brat bilmapman. Bo'l tushundim. Hop. Aniqladik. Bittasi o'sha Namangan Saxovat firmasini ta'sischisi saxovat qilib o'sha kamomat chiqib ancha shov-shuv bo'lgan firma edi. O'shani ta'sischilardan bittasi ekan. Mo'minov kim Mansurman? Ana hujjat kelgan hujjatlarni ko'rishim kerak. Shu odam bo'lib chiqyapti. Yana qanaqa sizlarga isbot, dalil kerak? Shu din niqobida mana din hozir eng yaxshi biznes bo'lib qolgan, yana qanaqa isbot kerak sizlarga? Haj ziyoratiga yoki umra ziyoratiga odamlar nima uchun borishini hamma biladi. Lekin bu muttahamlar nima qilyapti? Bitta o'zimni jonajon osha eshakcham, osha ko'tyapcham. Boryapti, hammani haqorat qilyapti, hammani onasidan kelyapti va shu firmani reklam qilyapti. Yeyish ichishi tur firma hisobidan bu ammasi, pochchasi, tog'asi, xolasi, amaksini o'ldi qizi, keyin kim bu xudoyi qilib mana qilib berish kerak-ku, yana 2 3 ta muruti. Uzr, telefon kelib turibdi, internet yo'qolyapti-da. Hop, mana shunday qilib shunaqa gaplar. Biznes. Biznes, oddiy biznes. Qurib qo'yibdi bu. Hamma narsani dindi ham, Allohdi ham, payg'ambarimizdi ham,
pul, hamma narsadan pul qilish, pul qilish, pul qilish, o'tirgan joyda yana paxodu akalariga xizmat qilish. Bu xizmatdan esdan chiqarib, chunki bu men aytganman, bu quloq bu. O'zbekistondagi hozir aktual temalarni ko'tarib chiqarayotgan faollarni yoki boshqa mana bu muammoni ko'tarib chiqaradigan ba'zi bir shu hukumatdagi muttahamchalarga yoqmaydigan odamlarga qarshi o'zini propagandos agitatsion Shamsijahon Shomro deb eshakni nomimdan bitta so'king aka Shamsijahon nomidan inangni eshak mocham qilsin. Iltimosing bajarildi Shamsijahon. Mana shunaqa narsalar qilyapti. Mana bugun ham o'sha gapirib chiqibdi. Gapirib chiqibdi. O'sha Farruh Samarqandiy nomi bilan prof anonda Facebook'da faoliyat yuritadigan bloger yigit, keyin Xudoyberdi Zomin, men u yigitni tanimaganman, ko'rmaganman, hali bir marta choylashib glazna-glaz gaplashgan emasman. Keyin Akmalmin degan yigit, men uni umuman tanimayman, balki Facebook'da meni do'stlarimda bordir. Men yaqindan tanish emasman bu bolalar bilan. Faqat bitta gapga o'sha Farruh Samarqandiy bilan bir marta ko'rishganman. Nima uchun ko'rishgan sababini yuqorida aytdim. Shu, mana shularga ataka qilyapti. Butun O'zbekiston hozir Abduqodir Mo'minovni qo'llab-quvvatlayotgan paytda bu kuntavachcha o'zini anonsini qilyapti. Yana shu yerda LGBTni hech bo'lmasa 2 marta tiqib olmasa bo'lmaydi. Bu qaytaversa-da bunga bitta surprizim bor. Buni hozir efir davomida aytaman. Bu shunaqa. Lekin bu xohlayotgan yo bu topshiriqni bajarayotgan narsalar o'zi nima edi? Butun O'zbekiston himoya qilayotgan odamni bu qorlash anonsini qilib beryapti. Lekin odamlarimiz oldingiday emas. Kamiklar uchrayda men chalg'itayapti. Odamlarimiz oldingiday emas. Tafakkur qilishni boshladi, o'ylashni boshladi, fikr qilishni boshladi. Ko'z asta-sekin ochilyapti, qarshi gapirishni asta-sekin o'rganyapti. Bu ularga kerak emas-da. Unga o'xshagan ularga o'sha olomon podasi kerak, bularga nazar niyoz beradigan dalbanlar kerak, bularni qo'lini o'padigan ahmoqlar kerak. Bular mana shu yerdagi xudo, yerdagi payg'ambar, yerdagi ma'bud bo'lishni xohlaydi-da. Mana shu o'ziga yuqori berayotgan muttahamchalar. Aynan o'sha mocha eshakdan olsa bo'ldi, tugadi. Bugun Zomini ham to'g'ri baho beribdi. Da, tugadi ertaklari, tugadi. Umradan kelaversin. Umradan kelaversin. Ungacha juda bir aktiv harakat qilmayman dedim, lekin bitta ikkita narsani xo'p mayli qo'yayin. Men o'tgan kuni o'sha men bilan efir qilgan bolalarga ham qo'limdagi bir 50 ta 60 ta narsadan adashmasam ikkitami nechtasini ko'rsatdim, qisqa sanovni ko'rsatdim. Shuni o'ziga ular shok bo'ldi. Shulardan bittasini men hozir efir tugatishim bilan qo'yaman. Men mocha eshakka bitta ayblov qo'ygandim. U o'zining gumashtalari orqali qurolli bosqinchilik qilib qo'rqitish anonsini amalga oshirgan deganman. Men shu gapni aytgandim. Men yana qaytarib aytaman, men bir gapni aytyapmanmi? Men oldin faktini cho'ntagimga solib turib, keyin gapiraman. U faktni qachon qo'yishni, o'sha vaqt kelganda men o'zi bilinadi, o'sha payt qo'yiladi. Men kutmurtlarni yoki o'sha sharob va qon va tomosha xohlaydigan olomonda ta'siriga ham tushib xohlamayman. Ko'plaringiz hozir xohlaysizlar kutubxona videosini. Bir xillarim, o'zim do'stlarimdan da eng tor doira do'stlarimga men ko'rsatganman uni ularni. Da shok bo'lishgan, qasam ichtirib, hech kimga o'qimaysan, aytmay turasan, ochiqlantirmaysan. Vaqt keladi. Men o'zimga ikkilangan, lekin yaqin do'stim bo'lgan odamlarga men bu narsani ochiqlantirib ko'rsatib isbotini qo'yib qo'yganman.
Ana shu narsani men hozir efirimni tugatishim bilan qo'yaman. Kimga bu qurolli bosqinchilik qilgan? O'sha odamlarni jo'natib turib 30-35 ta odamni jo'natib, pistolet tirashib, yalang'och qilishib, nakalenni qo'yishib, "Mocha aka kechiring meni, tavba qildim" deddirishib, o'sha adashmasam 9 minutlik narsa bu mayda oxiri iyunni boshlarida syomka qilganman. Shaxsan meni o'zim uni ko'rsatmasini olganman. Ko'plar aytishi mumkin, bu gapirdi. Bu ham sizlarga isbotga o'tmaydi. Bu odam tirik. Yuribdi O'zbekistonga Toshkentda. Undan tashqari uni gapini tasdiqlovchi faktlarni olganman. O'shalarda mana video kameralar bo'lgan, choyxona bo'lgan, to'yxona bo'lgan, do'konchalar bo'lgan, yo'ldagi kamera izlab turib topganmiz. Ana o'shanida o'sha yigit bilan bo'lgan, o'sha inson bilan bo'lgan holatni ochiqlantiraman, chunki o'zi bo'ldi, vaqti keldi bu narsani. Uf, mayli oxiri iyun bo'lki, iyunni hisoblaylik, iyun, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr. Mana 7 oy deganda endi qo'yibman. 7 oy deganda mana labs javob beraman, men hozir efir tugatishim bilan uzoq bo'lgan 15 minutda ham Telegram kanalimda, ham Facebook profilimda men ushbu anonsni ko'rsatmani qo'yaman, takazaniyani qo'yaman. 7 oy deganda mana qo'yibman. Bushim ochib aytadiki, bizga ayblov e'lon qildi. Anonsi yo'q, bugun yana shuni anon qilibdi. To'xmat qildi, birortasini isboti yo'q, birortasini dalili yo'q deb. Men oldin ham aytgandim, bo'pti, men senga juda ko'p ayblovlar qo'yganman. U yopishgan Abdulvosit, Abdulvositni sikishganda videosini qo'yib, 92-yilda video kamera nima qiladi? Iplos. Men u payt maktab o'quvchisi bo'lganman. Sen kunda ham bachcha bo'lgansan-da, o'shalarga tattirib yurgansan. Men video kamera ko'tarib Karkidonga boramanmi? Yo sen ana o'qigan madrasaga borarmidim, tuppoy? No, lekin bitta surprizim bor, Abdul Ashurni topdik. Bir qiziq voqea bo'ldi-da, o'sha qamalgan paytimda, qamalganimda ham balkim bir hikmat bordir-da. Toshtirmaga kelganimda 2-chi kuni meni advokatim yetib keldi, topib, 2 kun izlashgan hamma meni. O'sha go'ddan ham chiqmaganman, ro'yxatga olinmaganman, hatto men qonun ichkariga kiradigan bo'lsam, MVD'dan ham chiqmayapman, SMB'dan ham chiqmayapman, prokuraturadan ham chiqmayapman. Toshturmadan ham chiqmayapman, Qashqadaryo viloyatidan ham chiqmayapman. Men haqiqatan 2 sutka yo'qolib qolganman. Hech qayerda meni ana qilishmagan. Ya undan oldingi efirimda ham aytdim. Chiqara kirgan paytimda kechqurun 10 dan 2 3 gacha adashmasam, bir Shezod degan yigit MVD'dan man deb tanishtirdi. Keyin Botir degan terrorizm qarshi kurash bo'limidan gaplashganmiz faqat mocha haqida. Men o'ylagan tomonim bor edi. Da, mana bu Bobur masalasini biz ko'tarib chiqqanimizda o'sha yuqori lavozimli, yuqori tashkilotdagi o'sha kut shaxslarni ham biz anonsini olganmizda, isbotini, dalilini, kimni, ism familiyasi bilan-da Bobur o'shalarga chiqib turib, ularni qo'li bilan bo'lmayaptimi-kan degan bir qo'rquv ham, mana yo'q qo'rquv yo'q-da, shu o'ylov ham bor edi. Chunki o'tlar emas, Skolski temadi. Aynan bu temani ko'targanlar bitta ikkitasi pichoq ham yegandi. Shu ham bo'lmadimi-kan degan xulosa ham keldi. Chunki MVD kirib kelgan paytida, "Millat nima bo'yicha gaplashar ekan? Mocha 50-50 bo'lib turdi xayolimga. Bobur 50-50. Undan tashqari ham biz juda ko'p mavzularni ko'targan edik. Keldi-da, faqat mocha opamga nima ham deydiz? Mocha opamga nima ham deydiz? Mana shuni o'zi buni ko'tligini, uni quloqligini isboti-ku. Aqli bor odam uchun. Analiz qila oladigan odam uchun. Bu hukumatga ishlaydi dedi-ku, yo'q, bu hukumatga ishlamaydi. Hukumatning proyekti. Lekin hozir bu hukumatdagi ba'zi bir o'sha muttaham kimsalarning xizmatini qiladi. Juda ham uni hozir himoya qila olmay qoldi. Chunki o'rtada shunaqangi makkillatdim, hava hamma xavari bor. 2 kunda bir paydo bo'lib bitta she'r qo'yib xiyonat haqida, do'stlarni ketmasligi haqida o'qib turib, ichib qo'yib yig'layotuvdi. 3 oygina ichkarida dam olib chiqdim, kuntani tili chiqib qopti yana. Tilingni sug'urib kutingga tiqib qo'yaman. Ana shu yerda turmada o'tirgan paytimda, toshturmada o'tirgan vaqtimda advokat bilan gaplashdimda,
vokzal çıkam deydi, stakan çıkam deydi, ajdan kayam deydi. Xona deydi, advokatga chiqishyapti, kelishyapti, bir xil advokat kutyapti, o'sha xonada 5-10 ta yigit o'tiramiz, sigaret chekib, advokatni kutamiz yoki kameraga qaytib ketishimiz kerak. Kecha yerda bir yigit keldi oldimga. Bir yigit keldi-da, "Ya sherlarga qalaysiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz?" ko'rishdik. Qachon kirdiz ichkariga deb kuladi u. Dedim, bir iki günler oldu. Dedim, bugün üçüncü gün mekan dedim. Şunday oldu dedim. Az yine konuştuk. Gidin, aka dedim, ben dedi, yakında zonadan çıktım dedi. Çıkan edim dedi. Maklanlıkla dedi, bir tasını vurup cağını sündürgen için kamarlık gitgendim dedi. Çık geldim de dedi, zona kalonkadan keyin dedi. Kaysi gördün, içtim dedi, yine de bir tasını asak oynadı dedi. Aka yine kol buna yok getip kal. Dedi, bittasini burni singan dedi, tam ikkita qovurg'a singan dedi, oyoq singan, qisqasi yana yondimda aka dedi. Ey aytayotgan narsam dedi, biz zona o'sha bizning zonada dedi, o'sha asli namanganlik bo'lgan, lekin Andijondagi o'sha Jalabek madrasasi, qaysi bir madrasada, aynan u Jalabek demadi, madrasasi o'sha bachcha bozlik bilan qamalgan, ana uni men ko'rganman, abijini barakda turardi. Men chiqqan paytim siz efir Mustakan mana bizat kanalga ko'rganman. Da haqiqatan u odam bor. O'sha yerda ham siz aytgan gaplar yurardi. Shu odam chiqib ketdi. Men chiqishimdan oldinroq, lekin bitta narsa, men kolonkaga ketdim yoki polni u chiqib ketdimi, meni xabarim yo'q. Shuni ham bir tekshirib ko'ring dedi. Keyin ichkarida Tsiganskiy pochta kanali orqali men bolalarga xat chiqarganman-da bu xat Ben turibdi, 50'den ziyot xat chiqarganman, har xil postlar o'zim yozganman. Kayfiyatga qarab ham qo'ysam qo'yarman. Keyin o'zimni bolalarimga ko'rsatmalar berganman, nimalar qilish kerak, nima qo'yish kerak. Shu yo'l orqali chiqarib turib. Ana shu yerda Max borib turib, Abdashurni topgan. Chunki uning jinoyat ishi delasi adresi bor edi-da. Mocha, seni 2 yil o'zaro kelishgan holda seni tirsillatib yurganini o'zini og'zi bilan gapirgan. Sen O'zbekistonga qaytib kelgin, sen bilan boshqacha gaplashamiz endi. Men o'zim ham borib, qani agar ishlarimni ulgursam qilishga, men Kuntavachcha bilan gaplashaman. O'sha Abdashur bilan. Nam eksportni o'sha 3 ta fleshkani ichida bittasi o'sha suhbat mazmuni. Abojon derkan. Ko'zlaring qotib qolar ekanmi? Orgazm seni itarishayotgan paytda buni bitta qilig'i bor ekan o'sha audio zapsda gap deyishtiyapman. Tirsayotgan paytda qotib qolar ekanda ko'z qorachalar katta turib, bitta 1 minut atrofida qotib qolar, keyin bir so'radim deydi Abojondan deydi. Nimaga unday qilib o'sha payt bu ovoz eshitaymiz. Ko'tiga siktirib olgan gap payt har xil ovozlar kelaydi shu-da. Men bitta gapimni ham bu to'xmat degan jinnixonaga yotib chiqqanini 99-yil yotgan. 2001, 2003, keyin yana o'rtada 1 yil 1 yarim razisa 3 marta bu jinnixonaga yotib chiqqan shizofreniya bilan. Abdashurdim. Mana bu gapi boyagi diagnozni bilan tasdiqlab beryapti-da. Agar o'shandan adashmasam, har xil ovoz eshitish anovsi kasallik varaqasida yozilgan. Davolovchi vrachni ham men bilaman, Rano opa degan opa. Bocha. Ey kelingizga tintak. Ana endi ana bu tintak o'tirib turib, muqaddas joyda O'zbekistondagi birodarlar men uchun mana bu yerga kelyapti ekan, men buzur bora olmayman deb turib, mana qanday narsa qilib o'tiribdi ko't, qizil etik bilet. Bitta qizil etik butun bir olomonni, o'sha ahmoq bo'lishga arziydigan olomonni ahmoq qilib o'tiribdi-da. Mana bu yerdagi faollarni sudan kulib, obro'sizlantirib, sazoy qilyapti. O'zini ko'tmurodlar armiyachasiga, armiyachasi ham o'zi uncha ko'p qolmadi. Yana shunchakina qoldi, bir hovuchgina. Mana bu narsalar bor, mocha uchun. Mana bu narsalar bor. Mana aytayapman, hozir bitta odamni anosini qo'yaman, o'sha qurolli bunga tahdid bo'lganini isbotini o'ziga gapirtirib qo'yaman. Ey men hozir aytayapman, bu 7-8 yoki 6 oy yarim yil oldin meni o'zim zaps qilganman bu narsani. Lekin o'shandan beri men qo'yman. Ko'p aytadi, "Oy, zaps bo'lganda birdan qo'yib yorardi, bu unday bo'lardi, bunday bo'lardi."
6-7 ay bo'lgan ekan shu zapiska. Kecha men mana shu yigitlarga bilan intervyu olgan, bittasi o'sha Mirzoxit, keyin Kamoliddin degan yigitlar bilan o'sha gaplashib turib, qarashmasa yana bittasi el ekanmi o'sha. O'shalar bilan gaplashgan men o'sha hozir qo'ymoqchi bo'lganini ham ularga ham ko'rsatganman. Keyin yana bir tekta narsani ko'rsatganman. Da bolalar shokda. Faqat so'zini olganman, iltimos to'g'ri men chiqarmaguncha jim o'tirasizlar yigitlar deb aytganman. O'sha Mirzoxitdan Namanganlik yigit o'sha paytlar bir otilib chiqqandi, eshakni Peterdan turib so'kib haqorat qilib, keyin 3 kun 5 kundan keyin kechirim so'rab chiqqan efiri bor edi. O'sha ko'rishgan paytim men Qobil Do'stovning xonasida, ofisida ko'rishib qoldik bu yigitlar bilan. Men tasodifan borib qoldim u yerga. Qobil bilan bir maslahatli gapimiz bor edi, bir tema bo'yicha. Gaplashmasak, boshqa kun gaplashamiz deb chiqib ketdim. Men telefonimni olishdi-da, ertasiga aka ko'rishaylik, ko'rishaylik. Juda hamma joyda shov-shuv qilganiz, boshqa qilganiz, bittagina narsalarni o'zimiz uchun ham, xalq uchun ham ochiqlantirish uchun hech bo'lmasa qisman bo'lsa ham. Men bolalarga aytdim, bolalar intervyu beraman desam, mendan intervyu so'rayotgan odamlar ko'p edi. Lekin men hozir ishimni ijobiy tugatib olayin. Ana undan keyin qanaqa intervyu kerak, qancha intervyu kerak, faktlar bilan berishni boshlayman. Hozir intervyu beraman, jahl ustida oldim, valaq etib bir narsam chiqib ketib qoladi-da. U keyin o'zini tergarligini ko'rib, men u bo'yicha anoq qilib ayblolmayman. Yoki o'zini anosini xavfsizligini ko'rib qo'yadi. Yoki o'sha kartamni beta qiladi deb anoq qilib shart qo'yuvdim. Xayr, anosini gaplashdik hamma anolarda. Xo'p, o'sha bo'yicha shu. Bu umradan kelsin. Umradan qaytaversin. Umradan qaytaversin. Kuntaga boshqacha ishim bor endi. Ishongan tog'i, ishongan bog'i ham endi yordam qilolmaydi. Chiqqan joyiga tiqaman ko'tfatchalarni. O'sha qasamim qasam. Endi yanada qattiqlashgan. Men buni o'zimda harakatim bilan amalda ko'rsatib beryapman. Unga o'xshab biz baribir so'rab olamiz. Ahmad Sila qilib turib ko'taga tiqilib qolgandan keyin baribir so'ra olamiz, da qiyomatda so'ra olamiz. Biz jannatda turib uni do'zaxda qovurib, yana ertagini boshlagan ko'tfatcha balabolu. O'zi ana o'qimasdan ko'tmurtlar armiyasini tashlab turib, har xil provokatsion olib turib, ko'tmurtlarni pulga yollab turib, boshqa qilib, hali uni ham chiqaraman. O'rtada meni shanimga boshqa gaplar ko'p gaplar bo'ldi, tishimni tishimga qo'yib. Chunki maqsad meni ana o'rimda fokusimni, e'tiborimni undan olib turib, mana bular bilan ko'tsachalar bilan tortishib ketishga ham undash bo'ldi-da. Mana hozir Facebookda, po-moyimi, kecha yoki bugun bitta profil paydo bo'ldi. Meni rasmimni qo'yib turib, Jakuyni bano qilib turib, bu bacha mana bularda dalbayoblarda anov bo'lmaydi-da. Topolmaydi deb o'ylaydimi, fake profil qilib yo meni rasmimni qo'ysa. Kiber xavfsizlik bo'limi nimaga tashkil qilingan? Yaxshi, 98 million, 96 million jarima to'lashga layoqati bor yoki 15 sutka ikkalasi ham bittada bo'ladi. O'tirib chiqish imkoniyatini qabul qilgan bo'lsa qilaversin. Bir hafta 10 kunda kutvachani ham topib turib, ichkariga olib kirib, qanday gaplashdi o'zim bilaman. O'ynab tursin qani, meni nomimda profil ochayotgan kutvachcha. O'ynab ko'rsin. O'z profilni hozir o'zidan ko'tarish qilganmini boshqa qilganman. Bu tupoyda. Tupoy. Profil ochayapti. Facebookda profil ochadigan bo'lsa, telefon raqam so'raydi. Telefon raqamni bu registratsiya qiladi. Da, hech kimga nevidim qilib qo'yishi mumkin. Da, u registratsiyadan o'tdi. Kimnidir nomiga olingan-ku. Xo'p, mayli birovni nomiga olgan bo'lsin. Men hozir bu yerda bu o'sha sirlarni aytib o'tirmayman, bu kuntani topishdi. Qachon tugaydi efir? Yana bir 10-15 minut. Telefon qilaman keyin senga. Topish oson. Topish oson. Muttahamdi. Takka o'ynab tursin, shuning uchun o'zim nima yana o'qiribman. Diyorani ana o'qigan, Anvar Nazirni shaxsiyat etekkan, Diyorani shaxsiyat etekkan. Ular xohlaysanmi yo'q ariza qiladi. Undan keyin xo'p gaplashamiz, kakkillaversin bu. Qaydagi ko'tvacha qizil etib ustozini tashag'ini o'pib
ichkariga kirgan payti dubinka akbar deydi. Oldin abror akbar degan bo'lsa dubinka akbar deydi ichkariga kirgandan keyin. Men bularni qanaqaligini bilaman-ku. Sotqin toifa. Dilnur Kamilov nomiga ham 100 talab profil ochgan, ochib olgan edi, o'chirib tashladi chuchqa. Matematika urushga duxi yo'qda, kutvachchalarda. Chunki piri sotqinda o'sha 99-yil men hali uni ochiqlantiraman, hali unga vaqt bor. 99-yili o'zini o'sha podasini sotgan. Va shuni evaziga kechirilib turib, ham bu o'sha jinni bo'lib qolyapti. Jinniligi ko'zga ko'rinyapti, jinnixonaga yotqizib turib, buni jinoyat ishidan olib chiqishib turib, umuman delega tirkanmasdan, keyin ba'zi bir tashkilotlar bilan ishlash haqida til xat olib turib, verbovka qilinib turib, bu keyin o'sha diniy anovichena bilimi ko'ti oshirilib turib, shayx hazratlarini ichanosiga kiritilgan. Shayx hazratlari buni quloqligini bilganda bir martami, ikki marta rasmga tushib qolgan. Va shundan keyin shayx hazratlari endi o'lib ketdilar-da. Buni qilib bermaydilar. Lekin o'g'illari bor, qizlari bor. Men bu yerda aytmagan yo aytolmaydigan bir dunyo narsa bor. Mana hozir menga aloqaga chiqqan bir kishini aytmayapman-ku. U kishi ham mashhur odam. Mashhur odam. Ijtimoiy tarmoqda mashhur domlalardan biri. Aloqaga chiqib, yerda ancha bir dunyo yozishganmiz. U kishi o'zlarining fikrlarini bergan, men o'zimni fikrimni berganman. Nu deb men deb o'ylayman, u kishi meni fikrlarimga qaysi bir tomonlariga qo'shildi. Qo'shildi, qaysi tomonlariga g'afar ochib dalil qachon oshkor qilasiz? Aka, men xohlagan kunim oshkor qilaman. Men hozir bittasini oshkor qilaman dedim. Juda ham qiziquvchanmisiz, xuddi menga o'xshab uydan chiqingda, izidan yuringizlarda dalillarni yig'ib tomosha qilasizlar. Meni mana bunaqa provokatsiya qilmaysizlar. Dalil qachon oshkor qilasiz? Hozir ko'rgim kelyapti, hozir ko'rmasam bo'lmaydi. Men qachon xohlasam ana o'shanda ko'rasiz. Mana hozir 7 oy oldin olgan syomkamni mana endi vaqti keldi dedim. Nima uchun vaqti kelganini ham vaqt kelib aytaman. Da men buni ochiqlantiraman. Xohlaysizlar o'sha 9 minutlik narsa YouTube ga qo'yingizlar, men roziman da. Lekin Telegram bilan Facebook kanalimni men o'zim bu narsani ochiqlantiraman. Qo'yaman. Qolgan dalillar bo'yicha mana shunaqa o'zini vaqti keladi. O'zi xudoni o'zi yo'l beradi o'sha kuniga. Shunchasini qilib kelyapmiz-ku. Bu ana undan kelsin umradan. Hop. Abdashur bilan bo'lgan suhbatni iloji boricha qani harakat qilamiz qo'yishga. Bitta ishimizni qilib olaylik. U bo'yicha. Na, shunaqa odam bo'lganda, Sherali to'xmat qilmagan. Shunaqa odam qamalgan. Na, shunaqa odam bachchabozlik bilan ketgan. Da, shunaqa odam 2 yil mocha eshak bilan o'zaro xohish bilan o'zaro xohish bilan jinsiy aloqaga kirgan. Passiv, aktiv emas, mocha, passiv. Lutfullo Xo'jayev, hali mocha jinnimi? Dokumenti bo'lgan, da hozir endi 3 otdan chiqib ketgan, lekin 3 marta jinnixonaga yotgan. Men buni oldin aytgan paytda, "Ayta, qani dalil" dedi, bu o'ylayapti. 3 otdan chiqqan mana ular arxiv kana o'qigan, boshqa qilgan. Shahin opa ham topgan ekan, men topgan narsani. Vallohi Shahin opa ham qovlab topibdi deb-da, haqiqatan jinnixonaga yotgan. Shizofrenik. Shizofreniya kasalligi. Hozir bunga qo'shilgan veliche, o'zini o'zi yuqori baho berish, o'zini ulug'lash kasalligi qo'shilgan. Mocha, enang bilan o'zingga chafoqxonang bilan o'zingga o'sha Makka'dan sopirlar tavba qildim. Ta haykal qurdi. O'zingni Iso Masihday ulug'la, ilohiylashtir, onangni Mariya Magdalena dey. Tupoylaring borib, sen atrofingda aylanib, tavob qilib qaytaversin. Ko't murtlaring. Islom diniga aloqasi yo'q murtlaring. Ko'tvachchalar. Odamlar bu o'zi qaytolmayotganmish, pochasi, ammasi, opasi, xolasi qaytayotganmish, bu qolayotganmish, majbur bo'libdi. Nimaga? O'zbekistondagi
mo'min musulmonlar bu kuntani ko'rish uchungina borayotganmish. Shuning uchun qolaymish shu yerga. Ye onangni bilan so'kmayman deyman. Yonadi mana ber. Butun O'zbekiston mochani ko'rish uchun borayotganmish Makka madina. O'zini gapi bor, men qo'yganman. Bu bo'yicha ham yana tuhmat qildi, boshqa qildi demanglar. Turibdi Telegram kanalimda, nima edi? Facebookda, profilimda, lentamda turibdi bu gap. Men uchun kelyapti, birodarlar. Mana risola firmasiga no qilinglar, yanvardan boshlanadi. Pullaringni tashlanglar, meni oldimga uchinglar, reklama qilyapti. Yolg'onmi bu ham? Tuhmatmi? Bu ham tuhmatmi? Mana ijtimoiy tarmoqda turibdi-ku bu narsalar. Shu mocha, haddingni bil ko'tvatcha. Keyin ekan hali alohida gaplashamiz. Mana boya ham o'sha Farruh Samarqandiyni, o'sha men tanimaydigan kim? Xudoyberdi Zominiyni, yana kim-kimlardan qilib turib, bitta bular, bitta guruh, bir-birini taniydigan bitta guruhpa debsan-da. Men aynan o'sha Xudoyberdi degan yigitni men tanimayman, ko'rmaganman. Behazil. Tepada xudo men ko'rmaganman. Mana betma-bet o'tirib, glazna-glaz men hali gaplashgan bola emasman shu bilan. Tanimayman. Lekin bizlarni o'sha bitta guruhga qo'shayapti. Ey, bilat 8 million dollar bizaga Amerika ajratgan ekan, biz shuning uchun qilayotgan ekanmiz. Uni endi 8 million dollar topib berasan bizaga. Ko'ch. Hammadan qarzda yuribmiz. O'zbekistondan. Sen anoling bo'yicha, aytishing bo'yicha. Shu xo'yit qilganlardan ikkitasi bo'yicha fikrimni aytdim. Amerika bergan dollarni nima qilsin? U dollarni aytmanglar, kamola eshitib qolmasin ay. Har kuni keyin ko'rishib qolgan paytda xonaga kelgan paytda cho'ntagim kavola panoq etardi. Dollar qani deb. Xo'p, shu bo'yicha aytdim aytadiganimni, tak, Bobur bo'yicha men ichkariga kirgan paytimda kirmasimdan oldin buni ham yaxshigina haqini berib tashlagandik. Borani o'zini ko'ziga ko'rsatib, doddillatib menga telefon qilgan. Sherakada uni oldi o'sha Maryam degan aktrisa chiqqan. Sherakani qanday to'xtatsam bo'ladi? Nima qilsam meni kechiradilar, aytgin. Mani telefonimni olsinlar, kechirim so'rayman. Nima deb kechirim so'rashimni ham aytgin. O'shiga anoq qiladigan, o'sha to'xtatishga ma'no qiladigan ko'ngillarni yumshatib turib, men kechirim so'rayman deb. Yo'q, ana uni ham xohlasanglar qo'yaman. Bu gaplarini ham. Keyin o'zim telefon qilganman, men Sheralman. 2 kun davomida qachon men senga o'sha energetikanga tabletka sol berib, anaqa gap ittirganman. Men sen menga va meni kamandamga to'xmat qilyapsan degan bitmiş sheraka. Hozir mashinani to'xtatib olayin, sizga qaytib chiqaman. Deb turib, shu bilan yo'q, taktik bilan yo'qolib ketgan bola men ichkariga kiryapman. O'zi bildiribmiz, bu ijtimoiy tarmoqda ham, ijtimoiy tarmoqdan ham ketgan edi. Yana paydo bo'libdi-da ijtimoiy tarmoqdan oqib turib, mana Sherali menga to'xmat qildi, Sheralini men qamattirdim. Lekin kimlarga u aytgan, intervyu berganmi to'yli, hali yetib bu narsaga qiziqqanim yo'q. Men bilan o'ynasa shunday bo'ladi. Beda bu kutvachas. Ana yerdan anovi meni boyagi oyoq qo'limni sindirishga fatvo bergan kamida bir kutvachcha. U kishi yaqdi. Bizga anoq qilgani uchun uni qamalib ketdi. Xudodan topdi. Uni u kishi ham o'zlaricha bu yerdan mocha. Men turmaga kirib tishlarni bitta-bitta sug'urib olsam bo'ladi, lekin qilmayman. Kunda sen eshigidan chiqolmagansan, Saodat kelgan paytda turmaga inang, da turmaga kirasan. Hali mendan shu cho'chqa saladan dachka olasan. Sen shoshma, hovliqma hali u narsaga. Kutvacha. Qilaman shunchasini qilib kelyapman-ku. Qilaman buyog'ini ham. Men oldingi efirni aytganman. Dunyoda ikkita o'jar qaysar bo'lsa, bittasi menman. Bitta bo'lsa bittasi men deb hisoblayver. To'g'ri inayni tikkalay tiqmaguncha men tinchimayman. E paxovni mana bularingni ham yig'ishtirib olaman hozir. Rustam domlaga mana shu gap, ultimatumni qo'ydim. Yetib boradi. Shunchasi yetib boryapti-ku.
Domilla, meni qo'limda nimalar borligi sizni yetti uxlab tushingizga kirmaydi. Mana hozir suhbatda o'sha kim Akmal Hoji bilan bo'lgan suhbatni davomini qo'yaman. Yerda juda ta seriozni insonni ham ismi ketgan. O'shani ham uxlatgan degan ana qilyapti. Uning faktlari ham bor. Kerak bo'lsa. Ana hisob-kitob keyin o'zingiz qilaverasiz ko'cha bo'yicha. O'ynaysizmi bo'yinga? Shuning uchun ko'tingizni qisingiz-a, men sizni domilla deb yo dinga aloqasi bor deb odam deb o'ylamayman. Siz prosta mana bu ko'tmurdlar tomonidan ilohiylashtirilgan xuddi qorbobaga o'xshagan bitta nusxasiz. Mocha ham shu, qolgani ham shu. O'ziga yuqori baho berib biz deydiganlarda. To'xtang degandik sizga. Detektiv tashkilot sizni to'xta deb ogohlantiryapti, aytilgansiz 4 oymi? 5 oy oldin ogohlantirilgansiz. Ogohlantirilgandingiz. Yo'q, davay. Dakansa o'ynab ko'raylik deng. O'zi mana bitta hali birinchi audio zapisni qo'ydik. O'zi qancha to'polon. Qancha iltimoslar. Messenjerim yonib ketdi. Umrimda menga telefon qilmaydigan qarindoshlarim, uzoq qarindoshlarim telefon qilyotibdi. Nima gap, ishonim deb. Taqsir deb. Nimaga uncha anoqlayapsiz? Dinga qattiq zarba bo'ladi. Xo'p, dinga qattiq zarba bo'lsa, bu kunda qayerda edi? Ko'zi qayerda edi? Aka, videoni qo'ying. Eferimni tugatib olayin. Sho'rva ichasizlarmi hozir? Oshmi? Hozir ikkovini ham birdan deyapsizlar-da. Voy, Guli. Ravshanjonovni tugatib olayin. Voy, shoshmay turing qani. Chalg'itayapsizlar-da. Ustam domla bo'yicha, ustam domla. Ogohlantirgandik sizni. Ustam domla to'xtasa oilasini qanday boqadi, mehnat qilib oilasini. Oldin taksichilik qilgan-ku. Taksichi bo'lgan ekan. Boqolgan-ku o'sha payt. Shunaqangi narsalarni qo'yib beraman-ku, ustam to'xtab kechirim so'rab, haqiqatdan ahmoq qilganini aytdi. Haqiqatan shuncha pulni yeganini aytib, haqiqatan shuncha ayolni ahmoq qilganini aytib, ana qilmasa, ustam bo'yicha men oxirgacha boraman. U ba'zi bir ko'rmurdlar uchun ilohiy shaxs, daxlsiz odam. Men uchun oddiy bir firibgar. Mocha qanday bo'lsa, faqat bitta navul ustam domlaning kut demayman. Chunki kutligini isboti bilan o'zim naqa haqorat qilishimga isbot dalilim yo'q. Lekin o'sha ayollarni badnom qilgani, xayriya pullarini yegani, qavat-qavat uylar qurganini isbot dalili yoki boshqa narsalar bor. Audio, video, o'zini makkillab turib gapirgan gaplari, ayollarni gaplari, tergov o'sha ichki ishlariga, prokuraturaga ariza tushgani, portalga bo'lgan anovlar, men hammasini nusxa olganman. Men emas, biz bolalar olgan. Men shunchalik mana ish matalmoqqa ko'p bo'la olmayapman. Tahlil qilyapman, analiz qilyapman, solishtiryapman. Bobur bo'yicha Boburga ham kechani onimda aytdim, ultimatumni qo'yuvdim, baka jim. Muddat kelyapti. Kimdir YouTube'dan qayergadir yozibdi, nima bir hafta vaqt berdi. Ha, bo'ldi, Sheralı bulardan pul so'raydi-da. Hech narsasi yo'qda, boshqa. Sheralı agar pul bilan mandaqa qilib ish qiladigan bo'lganda, mana bunda yurmas edi. Buni men atrofimda yurgan yoki meni har kuni, shunsa haftada bir oyda 2-3 marta ko'radigan do'stlarim biladi ahvolimni. Mobir game shu. Sizlarga prosta prikol uchun va uni bitta audioni qo'yamiz. Da, Bobur bo'yicha qo'lni hamma narsani qo'yaman. Bitta narsani aytayin, hamma narsani qo'yaman. Shunaqangi narsalarni qo'yaman, Bobur va uning atrofidagi odamlarning gapini qo'yaman. Shunaqangi narsalar ochiqlantiriladi, men Bobur bo'yicha dakansa boraman. Dakansa boraman. Qiziq-qiziq narsalarni qo'yaman. Ana shu 3 ta narsani anoq qilaman. Mocha eshak bo'yicha o'sha qurolli bosimga uchragan kishini anosini bugun qo'yaman, hozir qo'yaman.
Nima bo'lsa ham qo'yaman. Palyubomi qo'yaman. Buni xohlasa YouTube'ga qo'yingizlar. Tak, domillani haqidagi ikkinchi o'sha murojaat. Bu hali mana bu kutmurtlar qani bu yerda isbot, qani bu yerda dalil, qani fakt ikkovi gaplashyapti-ku deb turib asabga o'ynamalaring, faqat tomosha qillaring. Mana buni hozir ikkinchi seriyasini qo'ygandan keyin domillarga yana o'sha shart. O'sha ultimatum, kapitulyatsiya e'lon qiling bizga. Bo'ldi. Kapitulyatsiyamni qabul qiling. Dengda to'xtang. Biz sizga to'xta deb aytganmiz. To'xtamaysizmi? Aka sindirib tashlayman. Ismailova nima bo'lsa yo nima qilsa kechirasiz ularni. Xudo kechirsin, biz kechirmaymiz. Xudo kechiradi, biz tekshiramiz. Kechiradigan emasman, zotmasman. Prosta to'xtasin. Xalqni ahmoq qilishni yig'ishtirsin. Va bu qolgan internet zvezdachalariga dars bo'lsin. Har bir fraunga bir misol bor. Men o'zimga yuqori baho bermoqchi yoki meni komandamga yuqori baho bermoqchi emasman, detektiv detektiv bo'lishiga. Mana shu xalq sizlarni ta'sirlaringiz, foydalaringiz juda katta bo'lgan. Bizni tezroq, ko'proq informatsiya yig'ishimizga. Xalqda bizaga anonsi ko'p ko'p bo'ldi. Mana bu narsalarni ko'p material yig'ishimizga. Asosan 60% xalqdan keldi, nakolkasi boshqasi yoki kimdan topishimiz. Ana shu bo'yicha biz qiynalmasdan ishlaganmiz. Din yana bo'yicha. Propagandistlar bo'yicha. Ovoz uzilib qoldi. Hozirmi? Ovozim eshitilmayaptimi? Так. Mubina nima bo'ldi? Mubina temasiga bo'ldi, men kirmayman. Mubina o'zini vazifasini bajarib bo'ldi. Tramplin men oldin aytganman, tramplin vazifasini bajarib bo'lgan. Endi vakansiya borishim mumkin edi. Mubina masalasidan. Nu, akasi Misrdan chiqib menga nima qilyapti-da? O'ka, notini qilyapsiz. Bizlarda ham qudalarimiz bor, qarindosh urug'imiz bor. Ota-onasidan beruxsat ana yerda nikoh o'qib bo'lib qoldi degan gap aytibsiz. O'ylab gapiring, men bo'lgan gapni aytaman. Yana onasini bitta gapi bor-da o'sha yerda. To'y qilib beraman dedi, qilmadi, uy olib beraman dedi, olib bermadi, munchani oqlaman dedi, qilmadi, qilmadi. Luboy bittangizga mochaga o'xshagan bir mashhurroq odam kelsinda, to'yda keyin qilib beramiz, uyda ham olib berishni qilamiz deb hozir olib ketamiz qiz deb Lacetti'ga yozsa, Captiva'ga tiqib olib ketmoqchi shuni berib yuborasizmi? Qo'ni qo'shni, mahalla ko'y, qarindosh urug'siz xabar qilmasdan, uy, mashhur odam kelibdi deb turib. Gapidan shu narsa kelib chiqyapti, berib yuboribdi. Qizni mashinaga tiqib olib ketibdi. To'y ham qilib bermabdi. U ham meni gapimni o'sha aksini beradigan bittagina bir faktni yo faktorni qo'yinglar qani, o'zbekchilikdan kelib chiqib. Ana shu bo'yicha biz so'kishib qolganmiz. Qazaraqa so'kishganmiz. U sahnani qilib qo'yganman, xohlamadim. Qazaraqa so'kishganmiz i Mo'mina temasida men to'xtaganman. I u vazifasini bajarib bo'ldi Mo'mina. Mana bu erini barcha shaltog'ini atalasini o'sha berib bo'ldi. Dalsha oborsam bo'ladi. Bu yerda undan da jiddiyroq narsalarga start ketdi. Ya'niki, mana bu narsa chiqqandan keyin undan mosha eshakdan ozor chekkan odamlar menga chiqishni boshladi. Mana bu uy masalasida yoki mana 3 milliard 200 million masalasida yoki boshqa masalalar bo'yicha biz ana shu tomonga keyin ketdik. Mo'mina hal etganda o'zining vazifasini a'lo darajada bajarib berdi. Yashaversin. Bitta bir kuni hozir ota-onasidan ham da u qo'rquvga ushlab turilibdi, boshqa qilinyapti. Mochani iloji yo'q. Hozir u qiz yala desa, bu yotib soatlab yalaydi mocha kerak bo'lsa. Joni uni qo'lida. Joni uni qo'lida. U ertaga mocha inasiga tikkalay kirib
Ana bo'lgandan keyin o'sha barcha haqiqatlar ochiqlantirilishni boshlaydi. Keyin mocha vatan xoyini bilaman sen meni eshitasan, kutvatcha. Pontga ometganimdan osi uchun, chunki 10 ta gapimdan bittasini yoki bitta gapini sen 10 ta ma'no chiqarasan-da, kutvatcha qora merganga qanday aloqang bor sen haromini? Onangni omiga tikkalay tiqaman. Men tasdiqini olayin, onangnikiga tikkalay tiqaman. Quruq gap emas bu. Prosta o'zing uchun bilib qo'ygin va tezroq O'zbekistonga kelgin. O'sha qora merganing bilan chiqqan joyingga tiqaman. Qalay? Uni ham to'xmatdi. Fakti cho'ntagimda, isboti cho'ntagimda. Kutvatcha. Sen tezroq qayt. Men seni kutayapman. Kut. Oldimga kel, mana bu yoqqa. Ana yerdan karillamadi. Opog'dadan ketdi, kelay tiqaman inangga qo'shib. Harromi. Akalari o'sha sen ana qilayotgan suyanayotgan o'sha muttaham. Suv kimga keltimas. Harakat qilyapman, u bo'lmayapti-da. Arziydi-da bu, arziydi. Mana hozir o'tirib turib, ana yerda normalni O'zbekiston uchun jon kutayotgan yigitlarga nima qilsa qilyapti-da bu? LGBT-san, kutsan, unaqasan, bunaqasan, Agneshkani jiyanisan, boyasan. O'zi bitta jalabdi bolasi-da bu harromi? Bitta jalabdi bolasi. Sadikda ishlab turib, oshpaz bo'lib turib, yosh-yosh bolachalarni haqini urib, mana bu haromxo'llarni tomog'iga urgan. Otasi qumordan shu onasini 5-6 marta yutqizib, qarri-qarri qumorvozlar bilan ham gaplashganman. O'zidan avlay yasamasin bu kutvatchalar. Tilimni qichitmanglar-da, ey. Xohlamaysizmi suv ketganini? Siz eshitmang, opa chiqib keting. Uch oy o'tirib kelyapman men ayoqda. Bu kuntani o'yini bilan. So'kinishim yoqmayaptim, ayol kishimisiz, opa chiqib keting yoki kelingiz naushnikga eshiting. Sizni gapingizni olayinmi, buni gapini olayinmi, uni gapini olayinmi, opa? Hamida o'tirib turib maslahat berish oson. Meni yonimda 8 soat yuringda. Yonimda o'tirib har 10 minutda onang demasangiz Sheralov otimni boshqa qo'yaman. Men kiritgan ma'lumotlarni analiz qilib, bu videolarni ko'rib, audiolarni ko'rib, ayol kishi bo'lib turib onangni demasangiz otimni boshqa qo'yaman. Iltimos meni qizdirmanglar. Bitta kichkina ana o'minan g'utmanim portlayman, yonim yonish emas, portlayman hozir. Meni portlaganimga atrofim yonib portlab ketadi. O'zini xodiga boraversin. Qora merga bo'yicha alohida gaplashamiz hali. Prosta men uchun chiqarib qo'yapman, shu men hazillashayotganim yo'q. Va quruq gapni men gapirmasligimni ko'plar biladi. Hop, bugun ham o'sha eshak gapiribdi. Shuncha paytgacha bizga deb bizga to'xmat qildi. Hop, mana u men o'sha payt aytganman, Bujkovskiy. Hop, to'xmat deyapsan. Bo'ldi, men senga 20 ga yaqin ayblov qo'yganman. Mana hammasini aralashtirib kasha qilmaslik uchun ikkitasidan boshlaylik. Ikkita narsani noldan kelaylik. Nol birinchi boshidan. Birinchi ayblov o'sha sen xotini tomonidan xulu qilingan O'zbekistondagi yakka yagona dabba namlatda erkaksan degan gapni aytganman. To'xmatmi bu? Xotinidan xulu olmaganmi? Taloq olmaganmi xotinidan bu kut? Namlatda. Taloq olmaganmi xotinidan?
Moça, taloq olmagansanmi, xulu? Davay chiqdi ayt. Ya qo'y, da men seni ana uyingni qabul qildim, eshitdim. Yana to'xmatingni boshlabsan. Sen meni xotinidan xulu olgan debsan. Isbot qilib berdi. Atak isbotini qo'ydim men. To'xmatmadi. Buxorolik qizcha, hijobli qizcha, Saodat degan muslima qizni qo'shmachilik qilib turib, o'sha Zafar kutga qo'shmaganman de jo'rang. Onang oshpazlik qilgan bolalar bog'chasini zavedoysi, mudiri. O'shani o'g'liga kutiga o'sha Falla imitator dedi, meditsinskiy tildami, nima tilda? Yasama ana u. Gandon. O'sha qizga iltimos qilmagan u. Yo'q, unday qilmaganman. Deysin o'sha Zafaringa esin. O'sha bu gaplarni qayerdan olayapsan sen? Men erkak sifatida ana u eshak mocha men bilan o'sha qizil plashchasini kiyib turib, karta o'ynagani borgan oshlanmas, mana menga qana ataka qilyapsan sen hozir? Meni da muzqaymoq anovlarim bor, mana stadion qurdim, ishmat qildim, toshmat qildim, balo qildim, battar qildim. Mana shu bizneslarim bor. Lekin sen aytgan narsa orqamga mana buni yasama asbobni tiqtirishni shu buxorolik qizdan so'rashim to'xmat. Bo'lmagan gap. Mujikmisan, isbot qilib ber deb gapirlaring ey eshaklar, hayvonlar. Soqolni qo'yib olib turib, mashalloh deb turib, ko't bilgan poqingni yeyapsanlar. O'sha karkidonlik Zafar, mana ismi ana ismi bilan aytib beray. To'xmatmi? Davay qonun bo'yicha chora ko'rdir. Ustimdan yozdilaringki turmada o'tirgan paytimda. Mocha, ey kutvatcha, yozdingki qanana 10 ta advokating. Qo'pol qaytganda mana uni ham yeyalmadi-ku, 10 ta advokat o'zi bormidi, kut. Chumo? 10 ta advokat o'zi bor odammidi? Nimaga ana qonun bo'yicha ekan? Qonun oldi, sen shariat deyotuvding. Qo'l kesdi, cho'chak kesdi o'ynamoqchi eding. Chichib qo'ydingmi? Qonun bo'yicha ham turmog'ini yelmading-ku, ko't. Yoki o'shani o'zini qo'y mana qonun bo'yicha. Mana sud bo'ldi, mening vajlarim o'zini tasdig'ini topdi. Mocha deb so'kuvdi meni, onang deb so'kuvdi, boshqa deb so'kuvdi, mamlaqa ko't deydi, boshqa deydi. Mana shu bo'yicha 139 140-chi moddalar bo'yicha aybdor deb topilib turib, haqorat to'xmat bo'yicha aybdor deb topilib, Sheralni jazolatdim deb ayt. Aytqoni o'tting teshigi nechta bu gapni aytib turib. Xo'p, mana voyam aytibsan to'xmat deb, xo'p, rost to'xmat ekan. O'sha savol yana kuchida qoladi. Qolgan mana bu kutligi isbotini da qo'yaman, videosini qo'yaman, turibdi. Yo boshqa. Unga hali o'tamiz. U narsani buyoqqa chekka qo'yib turaylik. Hali ungacha 5 ta 6 ta zinapoya bor. Birinchi zinapoyadan boshlaylik. Men xotinimdan xulu olmaganman de. Men mujikman de. Orqamda Ahmad Sila, Rahmat Sila turibdi de. Sizni ringga chaqirib, pachaqing chiqarib taylovdim de. Shaxsiyatimga teguding. Men seni so'rab oluvdim de. Bala bo'l. O'sha savol mana kuchida qoladi. Keyin o'sha o'yinni ham davom ettiramiz. To'xmatchisan, xotinimdan xulu olmaganman, isbot qilib berdi. Buxorolik Saodat degan qizni tanimayman, bilmayman, Zafariga qo'shmaganman. O'sha Namangan viloyatidagi qozi kalon $300 mening iltimosim bilan qayta 2 marta taloq qilingan anonga ayolga nikoh o'qimagan de, men sizlarni kutingda ayirib ovozlaringni qo'yib berayin keyin. Sizlar so'ranglarda mendan mana to'xmat, bir og'iz to'xmat deyapsanlar-ku. Mana bunday qo'y savolni, kuting chidaydimi? Men qo'yayin. Mana hozir men o'sha qurolli bosqinchilikda anonsini qo'yaman men. O'sha odamning murojaatini qo'yaman. Ko'plar uni taniydi. Ayt. Ey kut, mocha. Qumorvozni xarromisi. Men mana bunday isbot qilib berayin-da.
isbot qilolmasam keyin ayt. Mana isbot qilolmadi-ku deb. Abdu Ashur Abdulvosit seni boyagi yo'birlaring temasiga keyin o'taman. Oldin mana buni hal qilib olaylik. Biz din uchun qilyapmiz, biz millat uchun qilyapmiz, bu millatni ravnaq uchun, bilim uchun qilyapmiz deb turib, orqasida nima o'yin qilganlaringni men keyin zapsini qo'yib berayin, kutvatcha. Seni xudoying ham, dining ham, payg'ambaring ham dollar ekanini men isbotini qo'yib beray. Isbotini qo'yalmasa mana keyin butun xalq menga gapirsin, mujikovskiy guringda onasini yemsin. Men o'zimga ishonganim uchun hamki mana shunday ana harakat qilyapman. Mana kecha bolalar ham ko'rdida, da fakti bor ekanki, aka bosyapti ekan dedi. YouTube'larda ham mana ketdi bu. Bor ekanmi? Bor ekan. Mana shu gap. So'ravol. Mana men javobini beraman. Javobini beraman, isbotini beraman. Bu diniy idora, pretenziya qilingizlar, yozinglar ustimdan. Diniy idora, diniy qo'mita, Sherali Komilov Namangan viloyati diniy idorasiga nisbatan to'qmat anolarni qildi. Go'yoki namanganlik qozikalon $300 evaziga 2021 yil qo'y bilad. 7-chi yoki necha hozir chestosini esolmayapman. Chestosini men oldingi efirlarni aytganman. Shu chestoda 2 karra nikoh o'qimagan, 2 karra taloq qo'yilgan odamga $300 evaziga taloq tushgan ayolga nikoh o'qimagan, $300 pul olmagan. Bu narsalar diniy idoraning adresiga yoki diniy idora xodimlarining adresiga bu g'irt to'xmat bo'xton iltimos ushbu anovga chora ko'rishingizni so'rayman qonuniy deb beringizlar meni. Mana bu o'yinni ham o'ynayman. Shunchasi yozyapti-ku ustimdan. Mochani o'zi yozdi ustimdan. E'tiborga olinmadi-ku nimaga? Chunki men faktni ko'rsatdim. Uy deb tergovchi uchta ko'rmayman dedi, o'zida ana kodlar bo'yicha dedi, bitta kod delasini qilganman dedi. Shu qatsa qilganman dedi, buni tergov qilgan paytda bitta odamni guvoh oldimda ushlab o'tirganman dedi. Xodim ustimdan kulmasligi uchun dedi Jo'rabek. Qo'yib beraman men. Keyin o'sha diniy idora men qo'yib berayin, o'sha qozi kaloningni ovozini. Nega bunaqa kalla qo'yolmaysizlar? Ha? Qilinglar. Ocha uchun qilinglar, ocha uchun qilmaysizlar. Shayxga ham rahmat. Kim kimda qandayligini bildilaringiz. Shayxga diniy idoraga meni pretenziyam yo'q. Qoidada boshda achiq gapirdim. Men oldin ham aytdim, xuddi mana shu MVDga yoki prokuraturaga yoki sudga yoki boshqa bir tizimlarga umuman tizimga meni e'tirozim bo'lmaganda, mana bu anonga ham men e'tiroz qilmayman. Men o'sha tizimda ichidagi ba'zi bir muttahamlarga meni pretenziyam bor. O'zi bo'lgani kut. Bitta haromxo'r. Haromi. Lekin o'zidan salkam payg'ambar, salkam xudo, salkam avliyo yasab turib, oddiy qora xalqni ahmoq qilganini men hazm qilmayman. Men o'zimni pozitsiyamdan kelib chiqib, men qarshi turyapman. Va mening komandam. O'ylama, Shiralni atrofida 4 ta, 5 ta deb. Qancha odam borligini tasavvur qila olmaysizlar. Detektiv atrofida. Mana shu gap. Shu, mocha tushunding-a? Odamlarning qulog'iga tepmadi, biz millat uchun, biz bu ummat uchun, biz mana bu xalq uchun qilyapmiz. Sen kuntani pul uchun qilayotganingni isboti turibdi. Nima pul qilgansan, nima qo'y, nechta tadbirkorga, nechta biznesmenga uni qo'yaman. Qani senga bitta biznesmen yaqinlashadimi? Qog'ozlaring bilan qo'yib beraman. Ovozlaring bilan qo'yib beraman. Men ichkariga kirganman. Bir yigitim polni atrofingda yurgan. Kimni oldiga bording? Nimalarni gaplashding? Nimalarni kelishding?
Sen kutvatçılar. Şaşmaya dur. Sen kunta umradan tezroq qayt. Men senga shu efirda ham kecha intervyuda ham aytdim. Sen umradan kelgin, men senga sen kuntaga nima qilishni ko'rsataman dedim. Sen kunta qayt, mana bu yerga qayt. Yaqib borib quloqqa tepma naqiy odamlarni. E u joyda harom qilma. Iflos onang mana. Kut. Iflos. O'zimga ishonmasam, o'zimni faktlarimni haqligiga ishonmasam, men bunday karillamayman. Senki xudoga ishon, senki xudoga xudodan qo'rqmaysan. Men qo'rqaman. Shuning uchun har bitta mana ayblovimni ming bir taroziga solib, keyin e'lon qilaman. Iflos. Abduqodir Mo'minov chetildan o'zi odami, Farruh Samarqandiy degan yigit chetildi odami, 8 million pul evaziga Jakui chetildi odami, orqasida kuchli klanlar bor. Kim Xudoyberdi Zomini degan yigit, mana shu Qobil Dusov. Shayx bu kuntaga kim yoqmasa, kim buni tanqid qilsa, chetil odami, massonlarning odami. Ocha men hozir yaxshi taklif berdim. O'sha yerda bitta tualetni oldida bitta joy ajratganda o'zing bilan onangga anov qil. O'zingni salkam Iso Masih deb e'lon qil, onangni Mariya Magdalena deb ilohiylashtir. Ey kut murdlaring mana unga emas, Ka'baga emas, senlarni haykalinga aylansin, sukalar atrofida. O'shani ziyorat qilsin. Kunta nima degani? K.T degani, Dilrom opa. Odamni tilidan kofir qilasan-da, keyin so'kinadi. Og'zi shaloq. Mana shu gap, og'aylar. Bu o'sha va'da qilgan 3-4 ta efirimdan tashqari men o'sha va'da qiluvdim. O'sha qamalishim sababi, tarixi, bu nima bo'ldi, orqasida nima bor bo'lgan, aytaman, men hal etdim-ku. Mana bu bitta nonga tartibga tusha olmayotganman-da hozir. Mana 3-ta fleshka, 8-9 pachka hujjatlar, audio zapislar, video zapislar, qo'shimcha informatsiyalar, aynan mocha bo'yicha, Rustam bo'yicha, Bobur bo'yicha, ha, u bitta fleshkamda hammasi, u keyin yana qo'shimcha ishlar bo'yicha narsalar, uzviy bog'liqroq bo'lgan narsalar bor. O'shalarda analiz, shu ishlar bilan yuribman. Vaqtim bo'lmayapti. Lekin yondiramiz internetda, qo'yib bir boshidan. Shu gap og'aynilar. Kimda qanaqa savollar, qay savollarga bir anonda javob berib o'tib ketayin, faqat o'zim gapirmasdan. Gulnora Talipova, siz ichkaridaligingizda mocha deyishingizni rosa sog'indik. Ana kutmurtlari ham rosa bayram qilib chiqqan, ha? Dadalaring qamaldi, o'zingdan ko'r, uy qilib. O'liga chiqib keladi. İçkarıda uyladı, uldur varışadı, konday buldu, deyip. Burası bayrak kutu bu, kutbetçiler. Maçak'a hoş geldin, unutasın, loydan yeseyim ben. Zuhra Abdurrahmanova, efirizi sahrant kılıp, o sahrant kılın, uçup gitmesin, boşuna kurva, li. Yok mu, efir uçurmayayım ben, hiç kaçın. Turadi uje buni hozir efirda o'chirishim bilan YouTube'ga ham ketadi. Shovvoz yigitlar birdan qo'yib yuborishadi. Ayniqsa ana o'tun kimir sobit bayram qildi. Ha, ko'rib turdim ichkarida o'tirib turibman. Men shuni aytdim. Hozir o'sha kvartiradan chiqib ketibdi, bitta erkak bilan yashagan bitta uyda. Yana bitta qiziq narsa kelib qoldi. Tentagimizni qo'zilsa, chiqqan joyiga ikkali tiqamiz buni ham. Vanishir Olimov. Anavi sizmi? Valikomi nima edi? Anavisi. Kanalin admini YouTube'dagi Valikom edi.
Şimdi ya o ruhsat vergen ben ki benim o çıkarırızlar. Madina Kadirova sizde hamma sağlanıp kaldı. Rahmat. Alişer Alimov şimdi. Ya, bu, eşitledim, keçe eşittim. Xurshid bilan Rostam orası buzulganmikan yoki hammaga yolg'on gapirayotmayman. Bu orası buzildi, buzilmadi bilmayman, lekin 3 milliard 200 bo'yicha mana hozir tergov harakati mana endi boshlanadi. Tak, bu o'yinda men borman, chunki temani men ko'tarib chiqarganman. U akaga men chiqmang deb bir joyga yoshir bano qiluvdik. Meni qamalganini bilib ko'chaga chiqib turib qo'lga tushgan. Shu mana chiqib keldik, yetib keldik. Aka bilan sheriz advokat aloqani o'rnatdik. Nima bor, nima anovi da ishlab ko'ramiz. Qaniqqa boradi. Tak, Azizbek yo'ldoshib, odamlar ihsonlaringiz bo'lsa, yaqinlaringizga beringizlar, qo'shnilaringizga beringizlar. To'ppa to'g'ri. Ihson qilmoqchimisiz? O'zingizni qo'lingiz bilan olib borib bering. Chunki mana hozir mendagi faktlar, o'sha Rustam Domlilo orqali yo boshqa shu mehrim 20-20 day rasvo qilgan. Hammasini 10 dan biri yo borgan yo yo'q. Tuhmat qilayotganim yo'q. Na borgan, lekin o'sha borgan oilani yo o'sha onasi, bolalarni yo opasi juda chiroyli bo'lish kerakda. Uzuru, lekin bu fakt. Va bunday deyishimni tasdiqlovchi dalillarim bor. Feruza Rahimjonova attas ishtonini osmonga otib, "Jakoy qamaldi, biz qoldik" deb chiqdi. Men ko'rib o'tiruvdim ichkarida turib ham. Ichkari ham o'sha xodimlar 20% ko'rmurut, 80% shirmurut ekan. Normalde. O'shani davomi nima bo'lsa muloyim mullani. G'anchar aka men qo'yaman. Hozir kaka shu haqida gapirdim men. Shu haqda men gapirdim takroras. Va nima uchun qo'yishim kerakligini ham aytdim. Shu gap hozir 5-10 minut ichida o'sha va'da qilgan videomni qo'yaman. G'anishir aka, iloji bo'lsa o'sha videoni ham qo'ying. O'sha eshakni yonidagi ko'chatchilar tomonidan bir yigitga qurol bilan bosim qilingani. Va men mana 7 oy deganda ochiqlantiraman. Hatto bu narsani 4-5 oy oldin aytgan edim. Men ichimda saqlab yurgan edim. Hozir qo'yaman. Feruza Rahimjonova mehr 20-20 murojaat qildi. Mana uni bilaman, men isbot to'g'ri. Nima uchun o'sha mehr 20-20 bo'yicha ham shuni ham bir mehr 20-20 bo'yicha aytib ketayin. Faqat o'sha yosh kelishgan, bo'lsagina ular xayriya qilgan, o'sha Feruza opa zapislari ham bor. Murojaat qilgan. Haqiqatan bu kishi beva qolganlar, o'zlari nechinchi guruh ham nogironi, farzandlari ham nogiron, Toshkent shahrida yashaydilar. O'sha mehr 20-20 talab qiladigan barcha talablarga javob beradi. Nu lekin bu kishining arizalari men hali g'anishar aka u videoni qo'yganim yo'q, mana endi qo'yaman efirdan keyin. Telegramim yana uning Facebookga borganda qabul qilmagan Feruza opa nimaga yoshlari o'sha payt 52 yosh, mana hozir bu yil 53. Agar yoshlari hech bo'lmaganda bir 30 yosh bo'lganda edilar, na arizalari ko'rib chiqilardi. Ko'rib chiqilar edi. Mana xayriya, saxovat Alloh yo'lida deb qilayotgan muttahamlarni soqolni kindikgacha qo'yib olib turib, mashalloh, biz birovni haqini yemaymiz birodarlar deb turib qo'yaman hali uni ham. Faqat hovliqmangizlar, shoshilmangizlar. Menga davay davay gazini bosing, gazini bosing qilib qo'ltig'imga iltimos suv purkamanglar. Bu unda yomon ma'noda emas, chunki men bir gazimni bano qilib gazini bersam, men o'zimni o'zim to'xtata olmay qolaman-da azartga kirib. Sovuqqonlik bilan qilaylik hamma narsani. Azizbek din toza o'yin yo'q. Mana bu muttahamlar o'yin qildi. Bular o'yin qilgandan din o'yin bo'lib qolmaydi.
dinde aldınam oyun kılışken, dinge aldınam tecavüz kılışken, bundan beter maymunlar kurgan. Men shuncha aytayapman da, Ocha Eshak, Rustam, yoki kimlar bu din emas. Men din vakili aynan bular dindor deb xudojo ham musulmon ham deb bilmayman, chunki bular qilayotgan ish aytayapman-ku, manaman degan xudosiz qilmaydi-da. Xudo xudo deb odamlarning ko'ziga tutun purkab, chunki ishonmaydi xudoga. Qo'rqmaydi xudodan. Mana shu yerda qaytib qolishni o'ylayapti. Ey yarg'i bir gap bo'larda deb. Haqiqiy ateist mana shular. Haqiqiy kofir mana shu kuntalar. Mana olsa eshak harromini o'zi. O'sha Makka Madinada turib, umra ziyoratida turib faqat mana shu risola degan firmani reklama qilish faqat mana bu insonlarni yuziga loy chaplash, axlat otish yo boshqa yolg'on mana kirib ko'ringlar. Menga faqat mana bugun tashlab berish mana shu efirini. Men o'zim kirib qilmayman, u meni blok qilgan kunda. Lekin odamlar ham shularga ishonyapti. Odamlar ishonmayapti. Olomon ishonyapti. Ko'rmurdlar, men bularni odam deb hisoblamayman. Muloyim mullani Levi ishi bo'yicha nega birorta organ? Yo, o'sha payt ish boshlagan paytda mana shu Mochaga o'xshagan yo boshqa odamlar o'rtaga tushib, yo qo'ying, shuni ochiqlantirmaylik, dinga qarshi zarba bo'ladi degan narsani bular iddao qilgan uchun to'xtagan. Ayollarni topishgan, qarzingni qaytarib ol. U dedi, bu dedi, degan gaplar bo'lgan. Shu gap og'aynilar. Gap so'z yo'qmi menga bo'lmasa? Mana faktlarni mana sekin-sekin qo'yib boraveramiz, qo'yamiz. Aytgan gapimda hammasini fakti isboti bor. 100% javob beraman gapimga. Faqat u so'rab olish uchun kunda men bilan anaqa mana unga kelish kerak. Dars so'rasin, to'xmatmi? O'shani aniqlab olaylik. Men xulu olmaganman, xotinidan xulu olgan. Dayus namlatda emasman, O'zbekiston bo'yicha yakka yagona va Buxorodagi Saodat degan qizni tanimayman. Uni o'rtasiga men qo'shmachilikka qilmaganman. Zafar degan ko'tvachchaga qo'shmaganman. Namangan viloyatini qozi kaloni 300 dollarga 2 marta taloq tushgan ayolni 300 dollar evaziga nikohiga olmagan. Yolg'on gapiryapti. Nikoh qildirmagan, nikoh o'qimagan. Desin, da men keyin isbotini qo'yayin. Da men isbotini qo'yganman. Isbotini qo'yganman. O'sha Namanganlik qozi kalonda 300 dollar evaziga prosta gapini aytganman, hali anosini qo'ymaganman. No, lekin aloqasi borligini o'sha Saodatni ovozi bilan, rasmlar bilan, boshqa mo'minda hali yana ko'p narsalar bordi. Farruh aka qalaysiz? Samarqanddagi 8 milliondan meni doliyamni bermasangizlar, o'zlaringizdan ko'ringlar. 8 milyon dollardan. Amerika rasman aytgan ekan 8 milyon sizga, Zominiyga, Abduqodir Mo'minovga, menga o'qigan ekan. Ajratgan ekan. 8 milyon ishimsa 1 millionini beringizlar, 1 million dollarini. Farruh Samarqanddagi birovning haqini yeyish gunoh. Ishimsa million dollarimni sizdan talab qilib olaman, aka. Oshga chaqirgan paytingiz. Salomat bo'lasizlar. Mocha! Kellanga. 90 g'atani kalbasasi. O'yinda tomosha qil buyog'ini, ishak. O'yinda tomosha qil. Salomat bo'lasizlar, og'aynilar.